Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar va YouTube ishqibozlari. Mana bugun haftaning chorshanba kuni 6-may, bugun biz Farg'ona viloyati Rishton tumani Avazboy qishlog'idan video syomka olib borishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Shunda siz biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Bugungi uyimiz mana 5-6 xonadan tashkil topgan, mana pishgan g'ishdan bo'lgan uyimizda syomka qilamiz. Rastvorga o'zimizni, nima deydi, Rishtonni sariq tuprog'idan qilingan ekan, qanaqa ohak, nima sement aralashmagan, faqat tuproqdan bo'lgan ekan mana. Xomg'ishni o'rniga mana pishgan g'ishdan qilishgan ekan. Kamroq rasvot ketgan ekan nimasiga, rastvoriga masalan. Mana shu uyimizni hozir qo'ldan kelgancha yoritib beramiz akamizdan so'rab. Mana hali tom yopilgan yo'q ekan, endi g'ishlarni urib bo'lishdi mana. 10 kun 15 kun bo'libdi. Mana shu uyimizni hozir qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Hozirgi bundan oldingi olingan nima deydi? G'ish zavodimizdan olingan g'ish ekan mana shu mana. Mana shu uyimizni hozir qo'ldan kelgancha noldan boshlab shu darajaga kelgancha tom yopilgan yo'q. Sismalari ham qo'yilgan yo'q. Qancha ketganini aytib o'tamiz. Qani bizdan yiroqlashmang, biz boshladik. Mana hurmatli obunachilar, hovlimizni oldi tarafidan ko'rinishi, hovli tarafidan ko'rinishi mana. Mana 15 kun 20 kun bo'pti, mana endi sesna poyesini qo'yib, tomiga torshun tashlash jarayoni bo'lar ekan. Hozir mana hammasini aytib o'tamiz. Uyimizni asosan nechi kvadrat metrligini aytamiz, nechiga nechiligini. Mana bu yerda mehmonxonalar bor ekan. Mana so'ri qo'yilgan joy bo'lar ekan, va darvozaxonamiz. Bittadan kiradigan zalim. Bittadan zal xot bo'lar ekan-da. Ba'zan ham xot bo'lar ekan, oldi tarafdan. Hovliga chiqish ham xot bo'lar ekan, bu tarafimiz darvozaxonadan kirgandagi 1,5 metr shaklida qolishi. 1,5 ga. Ha, 1,5 metr ekan qolishi. Aka, endi uyimizda obsha diagonal necha? Endi bo'y uzunligi 23 metrga 10 metr. 23 ga 10. 230 kvadrat. 230 kvadrat. Pastda hovlisi bilan 300 tukka joylashgan uyimiz mana shu 23 ga 10 metr ekan. Oldidagi hovlisi bilan endi 3 sotikka borib oshib qolishi ham mumkin. 3 sotikka joylashgan mana shu nimamiz. Obshiy xonani hisobiga koridor bilan necha xona? 7 xona. 7 xonadan tashkil topgan uyimiz mana. Hammasi pishgan g'ishdan bo'lgan, lekin mana boshida aytayotdik, rastvori o'zimizni mana shu Rishtonda tuproqdan bo'lgan ekan. Hech qanaqa sement, ohak hech narsa qo'shilgan yo'q-a? Yo'q. O'zimiz tuproqdan qilingan. Nima sababdan shunaqa qildingiz endi? Sababi? Bu arzon ham chiqadi, etidan keyin sho'rpovar ham chiqmaydi, foydasi yaxshi. Shirasi zo'r. Shirasi zo'r mana. Ko'rganingizda mana вообще nima deydi mana sementga o'xshab mana shu qatib ketdi, buzilmayapti. Akamiz aytishlarga qaraganda mana sho'r yo'q, haqiqatdan mana g'ishimizda sho'r yo'q. Mana shu bundan oldingi yo keyingi videomizda chiqargan mana g'ish zavoddan xuddi o'sha g'ish zavoddan olingan g'ishlarimiz mana shu. Ko'rib turganingizda mana sho'r yo'q. Faqat tuproqni o'zida elanib qilingan mana o'zimizda Rishtonda tuproqdan. Endi keyingi masalamiz. Aka, nechta nima ketgan endi bu g'ish? Sement qancha ketgan? 15 tonna sement ishlatdik. 15 tonna sement ishlatdingiz. 15 tonna. 15 tonna sement ketgan ekan hurmatli obunachilar. Obshi tayiga mana padushkasi qo'yilgan ekan. Padushka necha qo'yilgan? 80 ga 40. 80 ga 40 padushka qo'yilgan ekan. Undan keyin yana 2 sloy qo'yilgan ekan. Bitta 50, bitta 40 shakl, ha? 90 santimetr qo'yilgan, undan keyin padushkadan keyin. Padushkadan keyin 90 santimetr o'sha yer ichida qolib ketgan ekan. 80 ga 40 padushkasi bilan ana shu 7 xona uyimiz, darvozaxona, ayvon hammasi bilan 15 tonna sement olishgan ekan. Sementimiz o'sha qishda olib qo'yishgan ekan. 630 so'mdan olishgan ekan. Hozirgi kunda sementimiz narxi 850 so'm, 750 so'mdan markasiga qarab 850 so'mgacha narximiz. Buni o'sha o'zingiz yashab turgan joydan narxini chiqarib olishingiz mumkin. Hamma joyda har xil bo'lyapti. 15 tonna sement qancha shag'al ketgan? 3ta jumoyda ketdi. 3ta jumoy, 3ta jumoy. Bizda hurmatli obunachilar, mana bizda jumoy deydi. Kecha ham bitta-ikkita uyda chiqarganim jumoy desam, aka u jumoy kinodagi jumoymi deyish hazil qilishibdi. Bizda jumoy kamaz deydi. Endi to'g'ri, havo ham deydi. Bizda havo deydi, jumoy deydilar. O'sha havo kamazda 3ta kamazda nima deydi? Shag'al ketgan ekan ana shu uyimiz bitkicha. Yetganmi shu 3ta kamaz? Yetgan. Tosh qancha ketgan? Bitta havoda. Bitta havoda. Bitta havoda mana tosh ketgan ekan, bitta havoda tosh, 3ta havo kamazda shag'al ketgan ekan mana. Bet kelajakda so'ri qo'yadigan joy bo'ladimi aka? Ha, baland pol. Mana o'sha nimamiz polni yetgan-a, o'sha shag'alimizdan toshimiz ham yetgan. Shag'al, tosh, nimalar, semundan 15 tonna sement, 3ta kamazda shag'al va 1ta kamazda tosh. Kubi necha qancha chiqqan aka, obshi kubi?
Sement ko. 260 kuba. 260 kuba çıkan ekan sementimiz. Obşi beton quyilgan betonimiz. Hozirgi kunda 1 kuba sementimiz bizning mana shu Rishton rayonida 80 mingdan ketaveradi deb aytadi. Bu nima deydi? Osha sharoitiga qarab o'zgarib turadi. Erta bahorlarda masalan 75 mingdan ham qo'yishdi. O'zimizda mahallada qo'yishdi. Erta bahorda ish yo'qligida arzonroq ham qo'yishdi. Hozirgi kunda rasa sezon boshlangan. 80 mingdan boshlab ketadi. 85 ming, 90 ming ham bor. Chiqa sentr rayonga yaqin bo'lsa, chiqa qimmatroq, qishloqlarda chiqa arzonroq. 200 qancha dedingiz? Kubazini? 260 kuba çıkan ekan mana shu uyimizdagi obshi hammasi. Endi keyingi masala. Nechta g'ish ketgan? Shu daraja kelguncha. 42 ming ta. 42 ming ta. Onlar ortib qolgan. Ular yana uriladi-da. Ha, yana ortib qo'ying, zardivoliga uriladi. Zardivoliga. Osha 42 ming shu ichidan hammasi 42 ming ta g'ish olishgan ekan mana shu darajaga kelibdi. Endi mana sistema poyezdlarni qurib, keyin mana zardivollarga ham yetadi. Orqa tarafda ham darvozaxonaga tizib terib qo'yishdi, bekitib. 42 ming ta g'ish ketgan ekan uyimizga. Endi nimalarni, sismalarni endi xudo xohlasa qilishib, tepasiga ham sisma qo'yishar ekan. G'ishimizda o'sha hali aytayotgan zavodimizdan olishgan ekan. O'sha yetib kelish qanchaga tushgan ekan? 500 so'm. 500 so'mdan mana shu yetib kelgan ekan mana. Bir dona g'ishimiz yo'l kirasi bilan 500 so'mdan mana shu to'kib berishgan ekan 42 ming ta g'ish. O'sha nimamizdan, g'ish zavodimizdan 4-5 km uzoqlikda joylashgan mana shu uyimiz. 500 so'mdan uyga yetib kelgan ekan. Yo'l kirasi bilan hammasi bo'lib. Endigi masalamiz darvozaxonamiz. Darvozaxonamizni endi qancha ekan? 380. 380 ekan darvozaxonamiz. 380 ga mana darvozaxona qilish kerak ekan. Bet mana ikki keyinchalik xori tashlab darvozaxona bo'lar ekan. Bekka so'ri qo'yishar ekan. Dam olib o'tiradigan salqinroq joy. Bu yerimiz qanaqa xona? Mehmonxona. Bet mehmonxona. Nechi bu? Bu 3.5 ga 6. 3.5 ga 6. Bet mehmonxona ekan. Darvozaxonamizdan kirganda chap tarafda bitta so'ri qo'yadigan joy, bitta ana shu xonamiz bor ekan. 3.5 ga 6. Oldida 6 grandi figurasi ham bor mana. Figura chiqarilgan. 3ta deraza. Mana bu yerdan kiradigan xoti mana darvozaxonadan oldidan bo'lar ekan. Keyingisi mana darvozaxonaga kirganingizda keyin o'ng tarafingizda mana xonalarga bo'linib ketar ekan. Bitta kiradigan bitta koridor, hovlini oldidan yana bitta koridor bor ekan. Armaturani aytdim, armatura qancha olgansiz? Armatura nima chiqadi? 14likmi? Ha, 14. 14likdan 4 ta chiqarilgan ekan. Hamma burchaklar 4 tadan chiqarilganmi? Ha. Nech metr olgansiz? 1500 metr. 1500 metr armatura olganlar olishgan ekan. Hammasi tayiga siz nech qadar tashlagansiz? Tayiga 4 qator tashlaganman. 4 qator. Bitta silikmi, ikkalasigami? Tayiga 4 silik, tevasiga 2 silik. 2 qator. 6 qator ketgan ekan-da. Hozir shu mana shu darajaga kelguncha 1500 metr ketdi. Sismalarga hali olingan yo'q. Yo'q, endi. Sismalarga olingan yo'q. Mana g'ishlarimizda har bitta nima deydi, necha qator? 5 qator. 5 qatoriga mana sim qo'yib ketishgan ekan mana. Yorilmasligi uchun keyin tashlab olmasak 2 qator sim tashlashdi mana. Sisma, sisma. Ozon qulay yo'li bu. Apalavkani baylagan. Apalavkani baylab qo'ygan, ha, ushagani. Apalavka bunday quchoqlatib baylatib qo'yadi mana. Har 5 qatoriga mana sim chiqarib, 2 qatordan sim qo'yib ketishdi mana. Yorilmasligi uchun. 1500 metr armatura olishgan ekan. Sismasiga hali olishgan yo'q. 1500 metr 14lik armatura. Armaturalarning narxini hozir aniq bilmayman. O'sha paytda bilasizmi qancha olganingiz? 6500 so'm olgan. Metrini. 6500 so'mdan olishgan ekan. Bu o'sha nima deydi? Dekabr, yanvar oyida olishgan ekan armaturani. 6500 so'mdan 1500 metr. Hozircha oshgan bo'lishi kerak. Bu xonamiz qanaqa xona? Bu ovqatlanadigan xona. Ovqatlanadigan bu oshxona emas, ovqatlanadigan xona, ha. Ovqatlanadigan shu uyimizni, hovlimiz, uyimizni o'rtasida joylashgan mana 4 ta derazasi bor ekan mana, old tarafida 3 ta va darvozaxonada 1 ta. Bu yerda ovqat nechaga bora qolishi? 3.5 ga necha? 3.20 ga 4. 3.20 ga 4. 4 o'sha oxirigacha boramı? Ha. 3.20 ga 4 metr ekan bu uyimiz mana. Bu yerda ovqatlanadigan uyimizni o'rtasida joylashgan xona. 3.20 ga 4. Keyin aytimiz koridorimiz bu hovlini oldidan kirsa ham bo'ladi, hali aytganimdek va 4 ga 5 bu. Nimadan kirsa ham bo'ladi, bu darvozaxonadan kiradigan joy ikki tomonlama xot qilishgan ekan, yaxshi bo'lgan. 4 ga 5 ha aytimiz. Koridorimiz 4 ga 5 ekan mana. Eshik nechi qo'ygansiz bu yerda? 280. 280. O'g'ishdan g'ishgacha.
280 eşik koyuşken eken, katta ram bulay eken deyin de. Katta ram bulay. Yorun boşuna katta koyuşken eken, aldın ram kılıp iki taraf koyuşken eken eşik bulay eken. Yani betimiz koridor. Kingi konağımız, bet ne mi? Bet aşkona. Bet aşkona, kukhne bulay eken bana. Aşkona ne çıkın etçi? 320 götür. 320 götür bana. İki de üniversite dereze ve iki de forçike var eken. 320 götür betimiz aşkona bulay eken geleceği de bana. Da kolası. Şimdi bu tarafımız. Duş. Betimiz duş ekemen. Duş ekemen peregrot kaya kop geçmiş de. Ve duş bulalı ekemen. Ne için bu? Bir yarım ge bir yarım kol yaptı mı? Bir yarım ge bir yarım. Ha. Bir yarım ge bir yarım ben duşumuz. Bir de forç çıkasından ve duş bulalı ekemen. Bir de koridor. Betçi. Bet. Spanlı hala. Yatakhana. Yatakhana. Ne için etçi bu yatakhanamız? Üç yarım ge üç. Yatakhanamız üç yarım ge üç ekemen. Yani köşe tarafı karagen bitti. Oynak var ekemen. Bu oluşumuna eşik. Taşkaras tamamdan bu şeylerde siz bana kurdunu koyup geçirin, siz bana koyup geçirin. Biz yatakhanamız, yatakhanadan çıkan izle ona oyun tarafıyız da duş eken. Bir yarın gibi dedim ki şimdi akşam gene duş bularken bitti. Yatakhananın oldu da yakın, yakışı bularken bana şey yakışı huylaşıptı. Kiyingi khanamız? Detski khanı. Detski khanı eken bu. Bitti mi şuna kadar mı? Aha. Üç yarım ge? Üç. Üç yarım ge üç. Bitti mi kuttu şuna kadar? Aldın ge, hazır ge khanamızda ge. Bitti, ne dedin, direze? Bu oldu uşa bulan. Küçü taraf yakayım. Üç yarım ge, üç eken betim, bet yetiş ki. Ona eken bet. Ha, betler ge, bana bak koyup geçken eken. Ne dediniz? Armatura çıkarır, sesme boyut koyken. Koyup geçken eken bana. Sımlarda her beş katar ge, kışta tayaya koyup vuruşken eken. Bu yerin değil mi eken? Bu mimahana. Mimahana. Üç yarım ge neçi bu? Üç yarım ge beş. Üç yarım ge beş, bette iki de direze var eken ha. Yarın rab buluştum da ikide derece koyulgen eken, köçe tarafı yakın ikide derecesi var eken. Üç yarım ge beş. İçine tuprağına doldurup da vetkana ısıtılar diye ne oldu? Ne kılasın? Ne kılmak ısıtı da yine? Tayin staj yakınlandı, üstten tüplü poğulunlar. Tüplü poğulas ha? Hamasını içini doldurup koymuştum, bana tuprağına doldurup da çalıştı. Staj yakınlaşıp tüplü poğulacak eken, o da kılasa ısıtışlar eken, şuna kılar eken. Tüplü poğul buna ısıtışlar eken. Ana hurmatli obunachilar, hammasini qo'ldan kelgancha yoritib edik. Endi obshiy summasini aka, esingizdami qancha ketgan shu darajaga kelgancha obshiy summa? 80 million atrofida ketgan. 80 million atrofida ketgan ekan. Bu yana o'shani hozirgi narxlarimizga to'g'ri kelmaydi. Hozirgi narxga hisoblasak oshib qolishamikin. O'sha dekabr oyida boshlashgan ekan. Mana hozir bitgan jarayoni, yani chala bitgan. Mana shu darajaga kelgancha mana 80 million ketdi. Sementimiz qancha bo'lgan usta pul o'sha paytda? Beton quyu. 4 million 800 million bo'lgan xizmat haqi. 4 milyon 800 bin hizmet hakkı ustalara kuyup egen 4 milyon 800 bin. O şapayetteki bu hırmatlı obunaşı. Bilersin ki kubunu kanca kuyup egen? 70 bin. 70 bin. Ana hala ayette öttüm. 70 bin. Yerde baharda işte iş kamerak peyteri 70 bin kuyuşken. Özümüzde kışlardayım 70 bin kuyuşuyordu. Hazır yerinde hazır 85 bin kuyuş yaptık. Kışımızı kanca olur verişken? Donasını 200 sonunda olmuş. Donasını 200 sonunda pişken kışımızdı. 200 sonunda oluşken egen. Ustabla kanca bu egen buna? 8 milyon 400 bin bu egen. 8 milyon 400. Şu derecece kekince usta buluyor, raketken nasıl kaldı 80 milyon gitti. Ha. Ana, 80 milyon gibi aynı derecece kepti üyümüz. Kısabı ki 6 tane, koridorlarımızın kısabı ki 7 tane üyümüz. Taraz okunası falan. Almaturası 10 milyon gitti. Hem aslında 10 tonluk almatura derecekken eken. Sımları falan çıkarken sımları almaturası ayeti ölçüde. Tayyaga 6 katı almatura derecekken eken. Birinci sloviga 4 katar, ikincisi 2 katar kılıp. 6 katı almatura 1500 metre almatura gitken eken. Xullas 80 milyonga mana shu darajaga kepti mana shu uyimiz. Chizmasi bormi aka buni uyni? Chizmasi bor edi, yo'qolib qoldi. Chizmasi bor ekan, topib yo'qolib qopti. Agar yana nima qilib beramiz, iltimos qilib, agar topsa Telegramdan menga tashlashib qo'ysa, keyin men sizlarga gruppaga, Telegram gruppamizga tashlab qo'yaman. Telegram gruppamizga o'tsangiz, bozor olami deb yozsangiz, Telegram gruppamizda o'sha bundan oldingi chiqargan uylarimizni nima deydi? Chizmalari bor. Endi chiqargan uylarimiz chizmalari ham yo'q ham bor. Akalarimiz qayerga qo'yganini bilishmay, topisha olmay, shuna bolalar yirtib olgan deb shunaqa holatlar bo'ldi. Men aytib qo'ydim, agar bo'lsa, topishsa menga xabar berishadi. Men albatta Telegram kanalimizga tashab boryapman. Shu hurmatli obunachilar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Mana uyimizni qo'ldan kelgancha yoritib edik. Juda chiroyli tushgan ekan, mana 80 millionga shu darajagacha ketdi mana uyimiz. Endi xudo xolsa bag'i yana ancha ishi bor yana. Sesma poyiz quyiladi. Tom bekiladi, to'g'risin degan shipir yana shuncha pul ketib qolsa kerak. Rahmat e'tiborlaringiz uchun, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.